Iltimos, iltimos, nafas ololmayapman. Bu George Floydning so'nggi so'zlari. U bo'ynidan bosib olgan politsiya zobitiga xuddi shu so'zlarni aytib yolvorgan. George'ning o'limi ko'plarni g'azabga soldi. Butun mamlakat bo'ylab noroziliklar boshlandi. Namoyishchilar qora tanlining jon ham jon deb takrorlashardi. Ayni amallar maxsus boshqarilmagan, ammo yirik harakat tusini oldi. Qora tanlining joni ham jon shiori siyosiy ahamiyat kasb etdi. Ushbu shior o'zgarishlar istagini namoyon etardi. Bu qora tanli insonlarni kamsituvchi qonun va tizimni o'zgartirish istagi edi. Ammo ayrim siyosatchilar ayni harakatni yomonotlik qilishga, undan o'z siyosiy maqsadlari yo'lida foydalanishga intildilar. Donald Trump, masalan, qora tanli joni ham jon harakatini terrorga tenglashtirdi. Bu nafrat ramzi deb atadi. Siyosatda ham ushbu harakat ta'siri oshmoqda. Ayrim siyosatchilar xavotirga ham tushganlar. Deylik, mana bu faollarning barchasi saylovchilar ovozi uchun faxriy demokratlar bilan bellashdilar va g'alaba qozondilar. Harakat ba'zi joylarda politsiya ish usulini ham o'zgartira oldi. Qator shtatlarda gumonlanuvchini bug'ish va ko'zdan yosh sizdiruvchi gaz qo'llash taqiqlandi. Harakat qora tanli amerikaliklar yuz tutadigan tengsizlik miqyosini ko'rsatmoqda va qora tanlilarni saylovlarda ovoz berishga undamoqda. Siyosatchilar quloq solyaptimi? Demokratlarning umid qilishicha, Biden va Harris saylovda qatnasharkan milliy ozchiliklarda ovoz berish istagi ortadi. Bu esa saylov kuni katta natija berishi mumkin. Qora tanli joni ham jon harakati qator jabhalarda qonunlarni o'zgartirdi, siyosatni titratdi. Lekin kelayotgan saylovga ta'sir etadimi?